Xitoy hukumatı 2018 yildan 2022 yilgacha bo'lgan atalmış 13. 5 yillik plan mezgilida islom dinini xitoylashtirish nomida Sharq Turkistondagi nurg'ulg'an mashhur tarixiy masjidlarni chekib o'tgan yoki masjidlardan musulmonlarning ibodat qilishini cheklagan bo'lib, sayohat o'rni, choyxona, mayxona, hatto hojatxona qilib o'zgartgan edi. 1 aprel Xitoy ijtimoiy uchur vositasidagi sinlarda oshkorlanishicha, Xitoy hukumati Qashqar viloyati Yakan noyasiga yana bir tarixiy jamialarning biri bo'lgan Oltin masjidini sayohat manzara o'rniga o'zgartgan. Bu masjid 1873-yili selingan bo'lib, Qashqar viloyati Yakan noyalik Ko'ni shahar rayoniga joylashgan. Masjid o'yla, peshayvon va gumbaz shaklli ishkirki masjiddan iborat 3 qismdan tarkib topgan. Peshayvonda 62 dona to'rik bor bo'lib, tarixiy materiallarda xotirlanishicha, har bir to'rikni bir usta o'z hunariga asosan yasag'ashqa, to'rikdagi gul o'yma nusxalari va naqshlari bir-biridan farqlanib turdi ekan. Bu yil 1-faslda Xitoyning Sharq Turkistonning tarim neftligidan bulang-talang qilgan neft tabiiy gaz mahsulot miqdori 9,270,000 tonnaga yetgan. Tangirtog' to'rining 3-apreldagi xabarda bildirishicha, kundalik qazilgan neft tabiiy gaz mahsulot miqdori 100,000 tonnadan yuqori saviyani saqlab kelgan bo'lib, buning ichida kundalik tabiiy gaz ishlab chiqarish iqtidori 100 million kub metrdan yuqori saviyalik aylanish holatini saqlagan. Erkinlik saroyi e'lon qilgan dokladda Xitoy davlat alqagan bostirishda eng chong jinoyatchi deb ko'rsatildi. Amerika ovozining 7-apreldagi xabarda bildirishicha, Washingtondagi Demokratiya tadqiqot tashkiloti Erkinlik saroyi yanada bexatar emas 2022-yildagi davlat alqagan bostirish mavzuliq doklad e'lon qilgan. Dokladda e'lon qilingan sonliq ma'lumot ambrishchida Xitoyning davlat alqagan bostirish qilmishi 30% ni tashkil qilganligi qayd qilingan. Erkinlik saroyi mazkur dokladda dunyodagi 91 davlatning 2014-yildan buyongi davlat alqagan bostirish ahvoli haqida ma'lumot bergan bo'lib, buning ichida 38 davlat bevosita 854 qitimliq davlat alqagan bostirish voqeasiga chetilgan. Amerika dengiz armiyasining urush paraxodining Xitoyning Janubiy dengizda egilik huquq talab qiladigan orollarga yiqilishi bu rayondagi jiddiylikni kuchaytirdi. Xitoy armiyasi Janubiy fronti qo'mondonlik shtabi bayonotida mundaq deyiladi. Amerika dengiz armiyasining Arleigh Burke darajalik boshqariladigan bomba qo'g'lag'uvchi paraxodi OSS Milos Spart orolidagi Michiv qaddi tosh orolidagi territoriyalik suvga besib kirdi. Tesla yakshanba kuni Twitterda Xitoyning Shanxay shahrida yiliga 10,000 megafak ishlab chiqarish iqtidoriga ega yangi zavod ochganligini e'lon qildi. Bu shirkat tor bekitining xabariga qaraganda, Tesla'ning hozir Kaliforniyaning Latrob shahrida bir cho'ng zavodi bor bo'lib, har yili 10,000 megafak ishlab chiqarish iqtidoriga ega ekan. Tesla'ning bosh ijroiya amaldori Elon Musk yakshanba kuni Twitterda Xitoydagi zavodning Kaliforniyadagi zavodning ishlab chiqarishini qo'llaydiganligini aytdi. Amerika prezidenti Joe Biden 2024-yildagi prezident saylomiga qatnashishni planlaganligini aytdi. Kanadada ilib berilgan bir tadqiqotda 2033-yilga borganda 30,000 yangi dehqonning davlatning dehqonchilik tarmoqlarining hayot kechirishiga ehtiyojli ekanligi o'ttirg'a qo'yilgan.